Ayni kunlarda Buxoro viloyatida ham ishlar qizg'in. O'tgan hafta kuzatilgan kuchli shamol hududga jiddiy talofat keltirganidan xabaringiz bor. Hozirda bu yerda kun ora yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa-da, ishlar to'xtab qolgani yo'q. Ayni kunlarda ijodiy guruhimiz Olot va Qorako'l tumanlaridagi qaynoq jarayonlar ichida bo'lib turibdi. Hozirgi reportajlarimiz hududda izga tushayotgan hayot va ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida. Ilmu ziyoga intilgan va mamlakatda o'z o'rniga ega mashhur Qorako'l tumani. Hududning 164 ming aholisi bugun kechagidan da kuchli iroda va qat'iy ishonch bilan kelajakka intilishmoqda. Bo'lib o'tgan to'fon va uning oqibatlari unutilyapti. Barcha yangi Qorako'lni bunyod qilishga kirishgan. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, barchaga bir ko'zda qaralmoqda. Ijtimoiy soha obyektlariga qurilish sohasi mutasaddilari biriktirilib, haqiqiy yetkazilgan zarar miqdori va bajariladigan ishlar hajmi belgilab chiqildi. Tumanda ayni kunda ta'mirlash, qayta tiklash, obodonchilik yumushlari kechayu kunduz davom etmoqda. 252 yaqin maxsus texnika jalb qilingan. 3-may holatiga ko'ra aholiga 24100 ta shifr tarqatildi. Ijtimoiy soha obyektlarida 47 ta pudratchi tashkilot ta'mirlash ishlarini olib bormoqda. Qorako'lning qaysi bir nuqtasiga bormang, yoki Olotga, yoki viloyatda talofat ko'rgan qaysi tumanga bormang, o'sha yerda jadallik bilan ishlar tashkil qilinib, talofat ko'rgan uylarni qayta tuzatadilar. Mana shunday jo'shqin qalbli, mehr oqibatli, o'z xalqini sevuvchi prezidenti bor. Yurt hech qanday talofatni pisand bilmaydi. Men aminmanki, qisqa muddat ichida mana shu talofat ko'rgan joylarning barcha-barchasi o'z o'rniga tushib, yana go'zaldan go'zal bo'lib ketishiga shubha yo'q. Bundan bir necha kun oldin hudud tanib bo'lmas holatda edi. Oradan ko'p vaqt o'tmadi, bu yerda boshlangan ishlar odamlarning ongi shuriga, qalbiga ko'chdi. Katta bir to'lqinga aylandi. Goh-gohida yog'ib o'tayotgan yomg'ir esa qurilish jarayonida chang bosti vazifasini o'tayapti. Xalqimiz birlashib, bu nimadan ham o'tamiz, yengamiz, nasib bo'lsa. Bu ofatlar tushkunlikka tushira olmaydi xalqimiz hech qachon. Hamma ko'tarinki ruhda, hamma narsa berilibdi. Tomlarimiz yopildi. Gazlar, svetlar hammasi joy-joyiga tushdi. Yana oldingi hayotdagi talofat ko'rmagandek yashayapmiz. Qorako'lda bir tomonda qurilish, ta'mirlash ishlari, yana bir tomonda esa korxona va tashkilotlar karantin qoidalariga amal qilgan holda o'z faoliyatini davom ettiryapti. Ulardan biri Qorako'l Asaka tekstil korxonasidir. Majmua birinchi bosqichda paxta tolasidan ipkalava ishlab chiqarayotgan bo'lsa, yaqin istiqbolda qo'shimcha qiymatga ega tayyor mahsulot ishlab chiqarishni rejalashtirgan. Tabiiy ofat bizni faqat korxonamizni tashqi qismiga zarar yetkazdi. Buni ham to'g'irlab oldik. Ishlab chiqarish quvvatimiz o'z o'rnida ketyapti. Bizning irodamiz hech qachon bukkani yo'q. Biz yana korxonamizga 30 ta ko'proq yangi ishchi olib, kunlik quvvat bilan ishlab kelmoqdamiz. Bajarilayotgan ishlar, olib kelinayotgan qurilish materiallarini viloyat kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, bugungi kunga qadar 311800 dona shifer, 106203 metr kvadrat profnastil, 3700 metr kvadrat oyna, 851 10.6 metr kub yog'och taxta, 185 tonna sement, 45000 dona g'isht, 600 kilogram mix yetkazib berilgan. Shundan hozirgacha 179842 ta shifer, 44747 metr kvadrat profnastil, 744 metr kub yog'och taxta materiallari aholiga tarqatilgan. Shiddat bir zum ham pasaygani yo'q. Olot, Qorako'l va Jondor tumani va boshqa tumanlarda mana shu amalda bilinyapti. Mana shu qurilish ishlari, elektr energiya tiklanyapti, aloqa tiklanyapti, uylar qayta ta'mirlanyapti, ko'chalar obod bo'lyapti. Viloyatimizda qishloq xo'jaligi sohasida ham ancha talofatlar bo'ldi. Bularni ham bartaraf etish uchun topshiriqlarni berdilar va buni amali yordamlarni fermerlarimiz, dehqonlarimiz, tomorqa yer egalari ko'rib turibdi. Biz O'zbekiston xalqi, buxoroliklar ham muhtaram prezidentimiz atroflariga yanada jipslashib, u kishi bergan topshiriqlarni bajarish uchun hamma ishlarni qilamiz. Olot. Bugun tuman bo'ylab keng yoyilgan qayta tiklash bunyodkorlik ovozasi hududga yana qayta jon baxsh etgandek. Uyim 49 ta shifr ziyon ko'rgan edi. Hammasini ketirib mana urib beryaptilar.
Davlat e'tibori unga xayrixohlik bilan birlashgan qo'llar. Raqamlar so'zlaydi bunda birdamlik, hamjihatlik bilan sinovlarni birdan-u bir jon bo'lib bartaraf qilayotgan xalq irodasi matonati kuchidan. Umumiy hisobda shu kunga qadar tuman bo'yicha ziyon ko'rgan jami 14708 ta xonadonning 2226 tasiga to'liq ko'mak ko'rsatildi. Bu ham qurilish, ham oziq-ovqat mahsulotlari bilan. Menga ham talofat ko'rgan 36 ta shifrim mana yetkazib berildi. Ustalar ham mana navbatda turishibdi, kelib tezroq uyimni ta'mirlash uchun. Tumanda shu kabi qayta tiklash, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari ertaga kech bir xil tartibda jadal. Bu xoq ijtimoiy soha obyektlari xoq aholi turar manzillarida bo'lsin. Respublika bo'yicha shakllantirilgan 229 ta qurilish brigadasi esa bunda olotliklar bilan har jarayonda yelkadosh. Tashvishlardan qutuldim. Mana shu mahallamizda hamma odamlar, insonlar rozi. Shular ham mana xursand hozir hammasi shu prezidentimizning yordamlari uchun. Mana yana bir obyektda qizg'in qurilish ishlari. Tabiiy ofat talofatlaridan ziyon ko'rgan hududdagi 35 ta ta'lim muassasalaridan biri 3-sonli o'rta maktab. Tom, fasad qismlariga jiddiy ziyon yetgan maskan yaqin kunlarda oldingidan ham a'lo ko'rinish kasb etishiga ishonishmoqda maktab jamoasi. Uni mana shu prezidentimizning sayil harakatlari bilan hali 3-4 kun o'tmayapti. Mana ko'ryapsizlar, shuncha qurilishlar avj olib mana aynan bitish arafasida to'xtabdi. Mana xonadonlardagi ko'rilgan talofatlar mana birma bir joyiga tushyapti. Hamma ishlar o'z yo'liga nasib bo'lsa mana bir haftaga bormasdan bu ishlar hammasi ko'ngildagidek joyiga tushadi. Keng ko'lamda belgilab berilgan chora-tadbirlar bugun tumandagi har bir ko'cha, har bir inshooti namoyon bu e'tibor natijasi. Yangilanayotgan yuzlab kilometrlab elektr uzatish liniyalari, bartaraf qilinayotgan gaz va suv ta'minotidagi uzilishlar, tiklanayotgan infratuzilma, qo'yinki to'la-to'kis tanish hayotga qaytish. Bo'lgan talofatlar bu bir oy, ikki oyda ham amalga oshirish iloji bo'lmasa kerak deb o'ylagandimda. Mana shu muhtaram prezidentimiz kelib ketganlaridan keyin mana shu ikkita tumanda rejalashtirib shunaqa bir ishlar amalga oshirildiki, mana shu ko'chalarda ketayotgan bo'lsangiz, mana shu bu yerda hech qanaqa xavf bo'lmagan. Odamlar o'zi uylari tomlari yopilgan, uylarning atroflari hammasi mana obod qilingan. Faqat bu yerda to'g'risini aytsam, men bitta narsani sezyapman, mana shu yurtdoshlarimiz bilan, mana shu xalqimiz bilan suhbatda shunaqa narsaga ayon bo'lyaptiki, xalqimizda ko'tarinki urug' bo'lyapti. Tashabbuslar samarasiz ketmagan hech. Bu natija esa yangilanayotgan hududlar ko'rinishida emas. Insonlarning davlatga nisbatan mustahkamlangan ishonchi, e'tiqodi, sadoqatida ko'proq namoyon bo'ladi. 24.